Alo, qalaysan, o'rtoq, yaxshimisan? Ha, ta'tiling yaxshi o'tyaptimi? Ha, men de ham shu uy ishlaridan bo'sharmidim. Bilasan-ku, oyim fe'llarini, hamma uy ishlarini menga tashab qo'ygan bo'lsalar. Ha, boshqa qizlardan xabaring bormi? Gaplashib turibsanmi? Yo, men gaplashmadim hali ular bilan. Ancha bo'lib ketdi gaplashmaganimga. Ha, ko'rgandim o'sha kuni xumorani. Yuribdimi o'zi, dunyo go'zali? Ha, u ham o'zicha model. Ha, shunaqa. Tavba qildim. Odam shunaqa ham bo'ladimi? Ha, yo'q, to'garaklarimga ham bormayapman. Bilasan-ku, uydagilarga og'irligimni tushirgim kelmaydi. Ha. Yaxshi, ancha yangiliklaring bor ekan. Xursand bo'ldim, to'g'risi. Ha, yaxshi. Rostana. Voy. Gapingni To'xtatdi. to'xtat, gapingni to'xtat qizim. Kecha ataylabda mana shu idish tovog'i yuvmay yuvib qo'yasan deb man kirib ketuvdim. Nega men yuvishim kerak, oyi? Bunda siz ham ozgina qarashsangiz bo'lmaydimi? Bu nima qilganing qizim? Man sizlarni deb yuribman-ku, san qilishing kerak, man qilamanmi? Ko'p katta qiz bo'lib qoldi endi. Sani ishing-ku bu, man qilishim kerakmi endi? Nega man qilishim kerak, oyi? Hamma ishlarni o'zimga tashab qo'ygan bo'lsangiz, man qiladigan boshqa ishim yo'qmi? Endi ko'p katta qiz bo'lib qolding. Yoshing ham bir joyga boryapti. San qilasan, man qilamanmi? Ko'p katta qiz. Har bir insonning xarakterini shakllanishda birinchi navbatda ildiziga qaraymiz. Ildizi degani bu psixogenetika, ya'ni ruhiy holatining modeli o'tadi. Ota-onadan, bobolardan o'tadi. Masalan, sizni qizingizni, qaynonangizni xarakteri bo'lsa, siz qaynonangiz bilan qandaydir kelishmovchiligingiz bo'lsa, qizingiz orqali u sizga namoyon qilib turaveradi. Agar qaynonangiz bilan munosabatini yaxshi emas. Chunki qiz bola asosan otaning genidan o'tib keladigan xarakterga moyilligi bo'ladi. Shuning uchun kimgadir hozir aytayotgan gapim yoqmashi mumkin. Chunki bu yerda qaynona bilan munosabatni shakllantirish kerak bo'ladi-da. Agar o'g'il bolada munosabati shakllanishi yaxshi bo'lmayotgan bo'lsa, o'g'il bola esa onaning otasiga kelib taqaladi. Agar mana shu otasi kuyovlar qaynotasi bilan munosabati yaxshi bo'lmagan bo'lsa, hurmatini qilmagan bo'lsa, munosabatini shakllantirmagan bo'lsa, ya'ni shakllantirmagan bo'lsa, bu narsa bolasida davom etadi. Ya'ni mana shuni aniq bilib olsangiz, qiz bola tomonidan keladigan onaning o'g'ilga otadan o'tadi. Aynan qiz bolaga esa otaning onasidan ko'proq xarakter o'tadi. Sen odatlanishing kerak, sen qilishing kerak. Bu hammasi ertaga senga foyda bo'qayotgan ishlaring, qizim. Voy, oyi, mani bunga nima foydam tegarkan? Buni menga nima foydasi tegarkan? Ertaga bir joyga borsang-chi, men borib qilib beraman seni qiladigan ishingni. Voy, oyi, bundan boshqa qiladigan ishim yo'q deb gapirasiz. Nima qanaqa qilishga hayronman, nima qilishga qayronman? U desam, u divassan, bu desam, bu divassan. Deyman-da, oyi, deyman-da. Siz meni umuman eshitmaysiz, men bilan gaplashmaysiz. Meni orzu havaslarimni umuman hammasidan xabaringiz yo'q. Xo'sh, nima orzu havasing bor ekan seni? Men ham boshqa dugonalarimga o'xshab, ko'chalarda sayr qilsam deyman, bog'larga chiqib aylansam deyman. Hamma uy ishlariz deb uyda qolib ketdim. Qanchadan beri ko'chaga chiqqanim yo'q. Zerikib ketdim oyi bu ishlarizdan. Men ham siqilib ketdim seni qiliqlaringdan. Sen bilan umuman kelishib bo'lmayapti. Kelishib bo'lmaydi-da oyi, bo'lmaydi-da. Juda ham o'zgarib ketyapsan. Juda ham qo'pol bo'lib ketyapsan. Voy, oyi. Xo'p, bo'pti, qilib qo'yaman. Ko'ngil joyiga tushadimi o'shanda? Qilishing kerak, meni gapirtirmasdan. Ko'cha, ko'cha deysan. Ko'chada nima bor?
Kız bola narsa. Oye, siz mani ko'chada yigita bilan gaplashib yuradi deb o'ylaysizmi? Gaplashib yurish shartmi? Ko'rdingizmi, siz o'z qizingizga ishonmaysiz. Qaysar bo'lib ketyapsan, qizim, qaysar bo'lib ketyapsan. Mani ham asablarim tugab bo'ldi mana shu uyda. Senga bitta sani qaysarliging tufayli. Xo'p, oyi, xo'p, nima qiling, nima qildingiz? Mana oddiy misol, mana ahvol. Xo'p, bo'ldi. Shuni qilib qo'ysam ko'ngil joyiga tushadimi? Xo'p, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingiz boring. O'zim qilib qo'yaman. Voy xudo. Shuni qilmasam ko'ngil joyiga tushmaydi. Tavba qildim. Nahotki menga ishonmasalar, ya? Ey, yana meni tushunmaysan deydilar. Ular meni tushunmasalar, hamma ishlarni o'zimga tashab qo'yganlardan keyin endi shu ishlarni qilishim qoluvdi uyda o'tirib. Yana o'tiribsanmi? Nima ishing bor sani? Oyim kelayotgan ekanlar. Yo'ldaman dedilar. Hozir kelaman dedilar. Yaxshi bo'pti. Ishing bo'lmasa sani? Hech qayon ish qilmagansan. Hamma yo bir balosi chiqib yotibdi. O'tirganing o'tirgan. San nima qossan? Men o'zim ishimni qilib oldim. Kichkina bo'l, menga baqirma, bor aqlli qilma. Senga faqat telefon bo'lsa bo'ldi ekan-a? Mana shu o'rta oyingga borasan, gaplashasan, kelasan. Bo'ldi. Bosh hech nima qilmaysan. Yaxshi bo'pti. Aqlli buncha kichkina bo'l. Nima gap? Nima gap? Nima bo'lyapti? Oyim amningizni qarang. Nima bo'lyapti? Nima urush? Keling, qachon qirs talashasan? Tinchlikmi? Tinchlik emas. Nima yetmayapti? Umuman ish qilmaydilar. Faqat menga yetadilar. O'zi uyda ahvolini qaranglar. Qildilaringmi o'zi ish? Ha, o'zlaricha shunday shunday siz kelishingiz aytganlar. Bundan-bundan qo'yilar. Hamma o'zi chala-chilpa bo'yatibdi. Sen o'zingni bil, sen qildingmi ish? Gap chaqavermasdan bilding, qildingmi sen ish? Ha? Bor ishingni qil. Nimaga ish qilmayapsan? Uyda ahvolini qara. Qizi bor uyga o'xshaydimi? Agar farzandini bugungi holatiga qarab, bugungi holatida shunaqa adashayotgandir, xato qilayotgandir, yiqilayotgandir, qandaydir nomaqbul ish qilayotgan paytida siz yana uni ustiga tepadigan bo'lsangiz, yana uni xafa qiladigan bo'lsangiz, albatta undan yetuk shaxs chiqishi juda ham qiyin. Bu farzand, bu bola hali hayotda oqni, qorani ajrata olmaydigan tajribasi yo'q, bilimi yo'q inson. Ya'ni bilimi yo'q inson bilan o'zingizni teng qilib qo'ymang. Bilimi yo'q insonga masalan xato qilyaptimi, ustiga chiqib tepmang. Ya'ni uni bag'ringizga bosib, o'sha paytda bag'ringizga bosib, bizada onalar bu narsani xuddi men farzandim oldida qayerim qanaqadir u meni mensimay qo'yadi. Tonim ko'tarsam, qattiqroq gapirsam, u meni shunda menga quloq soladi degan iboralar bilan yashaydida, lekin teskarisi bo'ladi. Ya'ni sen hozir xato qilayotganini siz uqtirishingiz kerak. Kerak bo'lsa 1000 marta aytishingiz kerak. Masalan, o'sha aytgan ishingizni, masalan, uyni yig'ishtirib qo'ydingiz, masalan, yig'ib ketamiz. Farzandi bolalarni, masalan, qizlarning kallasida o'zi bilganicha yig'ishtirishi mumkin. Haqiqatan ular bilmaydi hali. Sizga o'xshab yig'ishtirishni, sizga o'xshab ovqat qilishni bilmaydi. O'shaning uchun ularga retsept bergandek berasiz. Retsept bergandek ish buyursangiz, o'shandagina qiladi. Lekin siz farzandingizga ish buyurganingizni qanday buyurasiz? Uyda yig'ishtirib qo'y, unda tushunmaydi. Unga bugun mana bu birinchi ma'muni qilasan, uyda yig'ishtirasan, birinchi ma'mulan joyiga qo'yasan, artasan, stullarimizni mana qo'yib qo'yasan, hammasini tochka verguligacha bizani ota-bobolarimizdan ko'p narsani biz unutdik. Ularning aytgan chizig'idan o'zimiz ham chiqib ketdik. Aytgan gaplardan mana endi tarix ko'rsatyapti, ularning aytgan gaplari ko'p to'g'ri ekan-ku degan xulosaga kelgan paytimiz qancha bo'lgan. Ular nima qilishgan? Birinchi navbatda o'zlari namuna bo'lishgan.
vaqtli turishgan, vaqtli harakat qilishgan, 70 ga kirsa ham, 80 ga kirsa ham, o'zlari tinmagan, o'zlarining og'zidan yomon gap chiqmagan, kimgadir yomonlik qilishni o'rgatmagan, kimgadir gap qaytarishni o'rgatmagan, kattani katta, kichikni kichik deb o'rgatishgan va shunga yarasha o'ziga ham shunday javob olgan. Nimaga ish qilishim kerakman? Siz bundan menga telefon bering. Hamma o'rtalarning telefon bor. O'rtalarning uyiga borib telefon qilib kelyapman. Nima kerak senga xos telefon? Ayt. Ana, Xumora bilan gaplashim keladi meni ham. Men ham Xumoradan qatim kam. Vaqt kelsa olib beramiz. Sabr qil. Odam sharoitiga qaraydimi? Men ham ko'p katta qiz bo'lib qoldim-ku, olib beringlar menga ham. O'qishingni o'yla, ishlari o'rgan, keyin telefon bo'ladi. Nuqul shunaqa deysiz. Jahlimga tegyapsan lekin, dadangga aytsam yaxshi ish bo'lmaydi qiz. Undan ko'ra uyni yig'ishtirgin. Hali dadang kelsa jahli chiqadi. Telefon deyormasdan. Nima qilay unda? Telefon kerakman deya. Ertalab dading qancha ishlar buyurib ketgan, esingdami? Hali kelsa jahli chiqadi. Biz nima yuzimizni shuvit qilmoqchimisan bitta telefonni deb? Ha, qop-qotta qiz bo'lib qolding, o'qishingni o'yla, uyda ish qilishni o'yla. Men shu uydan kelsam qutulamanmi? A, shu uydan kelsam qutulamanmi? Sen qanaqa qiz bo'lding, ha? Qanaqa qiz bo'ling? Menga ham o'rtalarimga o'xshab telefon olgim keladi. Xalasim kelyapti o'rtalarimga. Dadang kelsin, hali o'zi gaplashadi. Meni gapim kirmasang. Eshitdingmi? Voy qiz qurmaguri, telefon. Qachon qarsa telefon o'tish davri shunaqa yomon bo'lar ekan, shunaqa injiq bo'lib qolarmikan, ha? Tavba. Men ham shunaqa injiq bo'lganmidim? Na telefon, na boshqa bilmasak, biz indamay mehnat qilib yuraverganmiz. Bu qiz bilmayman kimga o'xshayapti, ish qilib mayli. Alloh o'zi to'g'ri yo'lga boshlasin. Shu davrdan o'tib olsin, xudo xolasa qolgani yaxshi bo'lar. Bosilib qolar qani. Mana azizlar, kunim isib ketdi. Qani, kayfiyatingiz yaxshimi? Menga qara, o'chir ovozini, men prime efir qilyapman Instagramda. Siz o'chiring, nimaga men o'chiraman? O'chir dedim senga. Ha, uzr azizlar. Abzida azgina shunaqa bo'lib qoldi. Men senga nima dedim? O'chir ovozini. O'chirmayman. Sen gap qaytaryapsanmi menga? Ha, gap qaytaryapman. Sizlarda yaxshi yuribsizlarmi? Charchamayapsizlarmi? Kunam isib ketdi mana. Biz o'tiribmiz uyda. Sizlarga xudo xolasa. Hozir mana kalti yeysam. Oy, siz meni umuman o'ylamaysiz. Meni qornim ochib ketdi. Siz bu yerda Instagramda prime efir qilib o'tirasiz. Soat necha bo'ldi? Voy, tushlik bo'lib qopti-yu. A, bo'l, tez pitsaga zakaz berib yubor. Ovqat pishir bering, suyuq ovqat qilib bering menga. Ey, bo'ldi qilgin, bo'l. Buyurtma bergin pitsaga, bo'la qol, tezroq bo'l. Qornimiz ochib ketadi. Hali u ham 1 soatlik keladi. Voy, buyurtma berding. Hozir 40 minutda kelar ekan. Ha, yaxshi. Lekin oyi, shu menga buyruq berib, ovqat qilib bermasliklaringiz jonimga tegib ketdi. Shuncha namadam siz bilan ajrashib ketganlar. Nima debasan? O'chir ovozingni. Adeni bunga umuman aloqasi yo'q. O'sha adeni gapirmagin menga. Farzandiga e'tibor bera olmasa, vaqtida uni ko'ngliga qara olmasa, unga mehr yetmagandek his etaveradi. Mehr ola olmagan farzand yetuk voyaga yetgandan keyin urush janjal bilan o'zini mehrini olishga harakat qiladi yoki e'tiborini o'ziga jalb qilib yoki kompyuterga o'yinga berilib ketadi o'g'il bolalar yoki bo'lmasa qiz bolalarda ayniqsa onasi ish buyurganda aksini qilishni boshlaydi. Chunki siz uning bolaligida aynan yonida turish kerak bo'lgan paytingizda turib bera olmadingiz. Mehringizni bera olmadingiz. U sizga o'ziga e'tiborini qaratish yo'li bilan sizdan mehrini olishni boshlaydi. Ya'ni sizni aytgan gaplaringizni teskarisini qilishni boshlaydi. Bunday paytda nima qilish kerak degan savol tug'iladi. Albatta, bunday paytda agar qizingiz teskari ishni qilayotgan bo'lsa, uni bag'ringizga bosib, uni qanchalik yaxshi ko'rishingizni, qanchalik uning kelajagi yetuk ekanligini yana bir bor eslating. Ya'ni qiz bolada ko'proq mehr talab jins bu.
Kız bola ayniqsa mehr talab. Ayniqsa otalarning mehri kız bola uchun juda ham muhim. Ya'ni kız bolaning otadan ololmagan mehrini ona bera olmaydi. Onaning mehri unga yetarli bo'lmaydi. Erkak kishidan oladigan narsani keyin ko'chadan qidirib juda ham novaq bo'l yo'llarga kirib ketishi ham mumkin. O'smir yoshda kimdir yaxshi gapirsa, kimdir uni maqtasa, shu tomonga qarab ketib qoladi. Kim o'rgatsangiz bu gaplarni? Tarbiyasiz. Menga hech qachon ovqat qilib bermaysiz. Qara, men senga ovqat qilib beraman. Xo'p, qildim ham deylik. Sen idish tovoqlarni yuvasanmi? Bitta ham idish tovoq yuvganing bitta ham ko'rmadim shu paytgacha. Har doim o'zim yuvaman. Nima keragi bor? Tayyor ovqat olamiz, yeymiz bo'ldi, idish ham yuvmaysan. Aqlli qizim ey, o'zimmi? Ey, shu adeyni gapirib jonimga tegib ketding-da. O'zi adey alimenti ham bir tayili to'layotgan joyi ham yo'q. Adeyni maqtaganing, maqtagan, gapirganing, gapirgan. Sog'inamanmush. Qoilat pulni to'lab qo'ysin sog'ingandan ko'ra o'sha adey. Menga suv olib kelgin, chanqab ketdim. Uf, nimaga men olib kelar ekanman? Bor, olib ket dedim senga. Yo'q, olib kelmayman. Olib kel, bor. Yo'q, tur o'rningdan. O telefon oynagani oynagan. Bularga telefonni kim qo'yibdi? Azizlar kutib qolmadinglarmi? Uzr, azgina ishlarim chiqib qoldi. Va sizlarga bugun zo'r maslahat beraman. Ko'proq bo'linglar oldim. Keling, bugungi mavzuni qizlar tarbiyasi haqida gapiramiz. Shu bilasizmi, bolalar bilan gaplashayotganda muloyim bo'lishimiz kerak. Ularga baqirmasligimiz kerak. Savollar bo'lsa, bemalol kommentda yozishingiz mumkin. Hozirgi bizda bo'layotgan voqea bu sizlar uchun sahna ko'rinishi edi. Sizlar uchun maxsus tayyorlandi. Taxmin o'ylabinglar, bunaqa yashaydi deb, xo'pmi? Aha. Bo'ldi, savollaringiz bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Hozir qizim bilan kelib, maza qilib biz pitsalarni yeb olamiz. Yarim soatdan keyin kiraman, xo'p? Hamilani yaxshi ko'raman. Xumora! Xumora! Ha! Olib kelyapsanmi? Hozir. Tezroq olib kel, chanqab ketdim. Bu qiz ham jonga tegdi. Bitta suvga shuncha qop ketdingmi? Bu nima ahvol? Bu nima ahvol? Buni stakanga solib olib kelmaydimi? Qiz bolani ahvolini qaranglar. Ha, ichavering shunda. O'tmaydimi? Mana men senga nima dedim, stakanga olib kelmaysan, chunki yubiysan deb o'sha ishlarni o'zing. Voy insam ey. Qo'yganni o'zing ichgan. Alo, qalaysan, yaxshimisan? Ha, uydaman. Jonimga tegdi, ishonasanmi? Men bitta oyim suv olib kel, ovqat qilmayman, boshqa jonga tegdi. Yoqmayapti. Qattasanlar, bitta joyda gaplashib ko'rishib olaylik. Bo'pti. Endi munosabat degan mavzuimiz bor. Munosabat degani ya'ni yetuk shaxs bilan yetuk shaxs gaplashadigan bo'lsa bir-biri bilan. Ya'ni yetuklikka chiqqan shaxslar har biri bir-birini tinglashni biladi va har birini o'zicha haq ekanligini biladi. Munosabatlarda yetuk va bolacha munosabat bor. Yetuk agar ota-ona yetuk bo'lgan bo'lsa farzandi yetuk shaxs emasligini inobatga olgan holda gaplashish kerak. Ya'ni siz kattasiz-ku. Ya'ni katta va bolacha munosabat desak ham bo'ladi. Kattalar o'zini tutib olgan, hayotni ko'rgan, ichki xotirjamlikka ega bo'lgan insonlar katta insonlar hisoblanadi. Lekin ming afsus bo'lsinki, o'zimni amaliyotimda ota-onalar ham bolacha xarakterda qolib ketgan. Bolachalar ikkita bolacha bilan tortishganda men haqman deb ikkalasi o'zini haqligini isbotlashga harakat qiladi. Bir-birini tarbiyalashga harakat qiladi. Xuddi shunaqa munosabat oilangizda shakllanayotgan bo'lsa, demak, bu yerda ona hali bolacha xarakter. Bolasining xarakteri o'smirlik yoshini inobatga olmayapti va o'smirlik yoshida unga yetuk
yoshdagi munosabat qila olmagani uchun ikkalasining o'rtasida ziddiyat kelib chiqyapti. Demak, bu yerda ota-ona ham o'zini ustida ishlash vaqti keldi degani va bolalarni o'smir yoshidagi munosabati shakllanishi bu kimnidir ko'chirma qolishi degani. Ya'ni kimnidir xarakterini u oppoq varaq bu dunyoga kelgan bo'lsa, o'sha oilada ko'rganini qiladi. Masalan, bola uyda ko'rganini qiladi, qo'shnida ko'rganini qiladi degandek, xuddi shunaqa. Agar oilasida muhit munosabat, bir-biriga nisbatan hurmat, bir-biriga nisbatan mehr-oqibat bo'ladigan bo'lsa, farzand bu nima ekanini biladi va qayerdandir o'yindan yoki qaysidir ko'chadagi odamlardan o'ziga xotirjamlik qidirmaydi. Bilasanlar, madam, menga qanaqa pul berdi, qaralaring. Zo'rmi? Bore. Sen oldin menga yetgan narsam olib kelib bergan. Qaytim senga. Kecha zo'r bo'ldi, maza qildi. Ammo o'sha haydash anch qo'lingdan kelib qopdi. Bilasan, yaxshi. Atta kimga otdi? Yaxshi, silab oldilar. Sog'lariz yaxshimi? Yaxshi. Qayerga ketyapsan? Qo'r ekani oldiga. Ha, non qo'rganim ammo qolsin. Qo'rgani. Nima qildi qo'rsam? Sani otangning puliga ishlamayapmanmi? Sen nima demoqchisan bu gaping bilan? Senga o'xshab otangning puli bilan ishlayotganim yo'q, mana bu laychalarni olib. Laycha deb gapirib tashlamay, telefoningni qatdan olding. Bu ustozimning telefoni. Ha, qanaqa ustozining telefoni? O'zing olgansan buni. Mayli, o'zim olgan bo'lsam, o'zim olganman. Halon behatim bilan olgan. Shu novochiligingda mana shu telefonni oldingmi? Ha, oldim. Zo'r bo'lib ketibsan-ku. Shoshmalaring, men sallar bilan o'ynamayman. Men uyimni ro'zg'orini ko'tarishim kerak. Sallaga gapirgandan ko'ra. Yetam. Yo'qol bu yerdan. Bu nima qilgani? Biz u katta bola bo'ldik-ku. Bu bechora otasi yo'q bo'lib turib, o'zi rizqini topyapti. Nima deyapsan? O'chir chakagingni. O'rtoq bizga mana bunaqa dang'illama uyda. Yo'qol boryapti, yo'qolgan. Sen o'rtoq emas ekansan, yo'qolayapti. Nima deyapsan? Yo'qol. G'alati. Pul olib ketib qoldi. Pul senga olma, xohlagan narsangni olgin. Sadaqa. Ketdi. O'zim senga zo'r narsa olib beraman. Mashina haydaysanmi? Ketdi, yur. Ayijon. Voy. Qatdan kun chiqdi. Kulib qopsanmi? Ha. Oyijon, meni kechagi qiliqlarim uchun kechira qoling. Meni kechirdingiz-a? Voy, kechirdim. Qizim, faqat sen unaqa qilmagin. Xo'p, kechirasan, meni xavotirga qo'yding. Qara, kulib yursang qanaqa chiroyli qiz bo'lasan. Endi faqat shunaqa kulib yurgin, xo'p, unaqa meni dilim og'ritaverma, qizim. Xo'pmi? Oyijon. Endi telefon olib berasizlar-ya? Yana telefonmi, qizim? Men senga aytdim-ku, dadang olib bermaymiz dedi. Hali ham telefon deb yuribsanmi? Nega unaqa, oyijon? Nega meni yaxshi ko'rmaysizlarmi? Nimaga meni aytganim qilmaysizlar? Faqat sinim. Nima bo'lsa sinimga. Nimaga meni yaxshi ko'rmaysizlarmi? Seni yaxshi ko'rmay kimni yaxshi ko'ramiz? To'ng'ichimizsa nega yaxshi ko'rmaymiz, qizim? Nega unda bitta telefon olib bermaysizlar? Dadang aytdi-ku, olib bermaymiz deb. Gapga quloq solasanmi, yo'qmi? Nega faqat telefonga yopishib olgansan? Hamma o'rtalarimda telefon bor. Mana ulardan ajralib yurishni xohlamayman. Men bu uydan ketaman, bo'ldi. Masalan, meni yaxshi ko'rmaysizlar. Voy, qayerga ketasan? Nima deganing bu? Ketaman, bo'ldi. Menga qara, nima degan gaping bu? Endi yaxshi bo'lib qoldi desa, yana o'zgarib qoldi. Endi xursand bo'ldim, kulib qoldi deb. Endi nima qilsam ekan bu qizga? Oyi! Ismi chiqazvordi, tinchlikmi? Uf, yana olib kelmadingizmi? Nimani olib kelishim kerak? Menga yangi ko'yni olib berishingiz kerak edi. Jonga tegding sanam. Nima qilasan o'sha yangi ko'yningni? O'sha o'rtoqlaring bilan yangi ko'yningizni ko'rishsang bo'ladi-yu. Tug'ilgan kunga shart emas, yangi ko'yni kiyib borishing. Shart! Xolalarimni qizidan qolgan eski kiyimlarni kiyib yuribman. Nima qipti? Uni nimasi yomon ekan? Yep yangidek kiyimlar hammasi. O'shani almashtirib kiyib yur.
Şarpamaz çıralı kiyinip yürüşeyin. Hali senge bakırı çıralı kiyinip yürüşke. Yuu, o yüzden karı. Her iki günde maşınlığı yenge yenge kimle kiyasız. Ben bitti narsada yürüme her günü. Canım gittiydi. Hop, menge karı. Anı kurdun ortalarımla geldiğine uyumuzge. Ortaları hemmez kırıp geldi. Manı konamda nıma kıldıyla. Atırlarım sepilgen. Pamadalarımı yapırmasayan buladı. Nıma kıldıyla. Şinar sakıgamız yok. Aldama. Aldama yapman. Hulla senge yenge koyunu yok. Şu dugonalarım bilen kıgan kılıkları uçun. Hop mu? Yok, manı yenge koyunu abirasız. Nıma abirasız. Manı kare. Münaka harkaşını anu pul tolamı etken adengi barbi etken, hop mu? Adeyi abersin konuyuna. Tayyili pulan tolap koymaydı, alimentten hali geçi dari yok. Yok, menge barbi yenge konuyu abersiz dedim mi? Abersiz. Abermiyim ben. Yok, abersiz. Abermiyim ben dedim senge. Burada kıl. Birin demeyim ben, ikin demeyim ben. Abermiyim ben burada, canım getirip gitti. Abermezsiz, ketemem bu yüzden. Katik etmek. Sen hazır kim kucağı açıp kutu aladı, ha? Ketemem. Katki ketesen, katki ketesen. Ortalarının uyge. Bar, ketsin ketur. Karin ketuvan mı? Katkem, burardı. Bar, ketsin ketur. Hop, kettim. Ketur. Yaş baladı, hazır az gene oynayıp oynayıp, karnı açken ne gene? Kanak mühün topu gene bilmeyi kaladı. Tövbe. Ha oğlum, Rajal. Hani aylanıp geldi. Yaşı varıp geldi mi? Ortalarını aldı da üyelmezsen. Daha hoşuna da borgen bu sen. Hayran kalış geldi mi o zaman? Cev. Selamun aleyküm. Aleycanım. Yaşı mısın? Yaşı mısınız? Kulağa düşkür. Yaşına mı aldınız mı? Ha, yattım durdum. Bitti okula yanım yok. Oğlun keçe maşinanı kaydıp gitkence yarım keçede geldi mi? Neçi de geldi, katta yürüptü. Demek ki talta yitiresen bunu. Terbiyesi gel, karam yapsam bolar. Şimdi ona gelin. Şimdi 12 yıldır kurgan farzandım bu ise. Şimdi topgen tutganım, hemen şunu gidin. Şimdi ben arkada op gider miydim ben buraya kayı, ona canım? Neçi yıldır kurgan yine ahamiyeti yok. Bu bolanın terbiyesi bızılvattı. Eşti mi? Bu ya hatıramı kendim ana kitesi onu kide ortalarım bana bir mazak gönlüm takka çıkar. Takka çıktım. Astagfirullah. Hatıramı. Praven yok ki o kanak takka çıktın sen. Ya anacan bizi oğulunu kim tohtatadı yolda. Bu Muradcan bu ise. Ay şimdi köçede yürüşün bu. Turuşunu karayın bu iyi gitti turuşunu. Hart uzun ki ona. Yaman kozdan asırasın. Yaman kozdan asırasın. Lekin bolayınca. Cüde yaman terbiye veriyorsan. Ben yakarak, kegin vah vah dıp kama bolam. Eş değil mi? Senem için unaka bir burski yürüyüşünü yok atkin bolam. Ha, havatırame. Ne havatırame değilsen, keçesi bile uklamayayım hemen seninle oylap. Ona yengem için bilmeyeyim ben. Seninle bile hiç hem işi yok. Ne haber aladı seninle. Keç kurun, ne çimette koçayı çık. Gelemem yok, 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 yok. Bari ona can. Hiç hatıramayın. Bizi oğul, ilk katki varsa hırk bu kayıt gülür. Bebe, anı ortağım varı, ben. Hoş. Sen bile tartışık oldum ne oğul? Doğuyu konu deştir ki anı. Mami o mahalle değil. İyi, oğlum sen bile ne neyi tartışadı? Bile anı, anı. Hatırlı görse hamle kırıp, hamle koyar ya. Uçlar kılardım. Vaaay. Ben, ona geçtiği kremi bana anı okutasın. İyi, oğlum. E sen insanın dadası da okuyorsan o kadar halin sen. E, o hüner hünerini koyup olayım. Sen o kadar halin sen kattıyı git bulasın. Anacan, kattıyı git buladı bizi o gün. E, turuşunu karayın turuşunu. Menge kara. Nema kıptı hüner organ sen. Bereket yapsın uşa bala. Hüner organım ailesine törtte nan ap geledi. Sen şıkılıp ikimden nan kotarıp gelemi kimsen. Bu yürüyüşünde, onun atası yok, o şey mehnetten rivac topmak için. İş değil mi? Seni atayın kârırlatıp, seni rasva kıvattı, bir adab kıvattı seni. Ha, ona. Kudayım ha. Yusuf, seni tavrımızı yürüttü de yendi. Atı oğulu yendi. Ha, erkeletmeseyi, kimi erkeletemez yendi. Bütün hemen de şöyle ki, onu canım. Maalesef. Canı sağ olsun, oğlum.
Evet. Kaldı o günde maşana alıp çıktır. Ver ilk kelamız. Aynen ilk kelamız. Çıktır. Anacan. Hem de size bak. Ha da bir yendim onu. Vuruşur ben yendi. Ne var ayızı? Bunu karay. Şunu da susur diye git böyle. O ne? Yaman kızdan ısırasın. Sen ben bir ahval bozayım. Ya da hatının hiç kim bilen, hiç deme bilen işi bulmasa. İşi bulmasa ben tergiyeyim bunu. İşi bulmasa. Tartıp kemen çakırı. Ha, ona canım. Bu da hal etse, hem de siyah şu bulur. Kere oğulluyu buldum da cüzde kerilip gitti basan diye. Ben bir korun koyu var batken iyi kuru basan mı? Sen, sana uzini yakıştır bakayım. Hop, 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 hop. Çoğun hep oğanı. Nukul yap da yürüsen. Yat, yat. Lekigim bolenge yakış terbiye bir. Ben senge bir ettim koydum. Ha. Anı o günü dükkanımdan çıkıp kez oturdum. Nari mahallede hamma ortalarını aldı da sigaret verip pul tarikatı attı oğluyum. Ey kudayım, işkıl okur bakayır bulsun. Korkup ketemem, bolam korkup ketemem. Tapke sok koyamız, tapke sok koyamız. Yo. Tapke sok koyamız, bu oldu, bırak biz gelmeyiz. O ne gine? Bundan kekim buna kıl okumayın. Hop mu bolam? Hop, anacanım. Bolayın tınç bulsa, sen tınç bulsayım, ben tınçman. Kudaya şükür. Düşün değil mi? Oldu, ona. Boptu, ama değil mi? Bizden yaşlı var, gelirik, yaşlı oturuyla, anacanım. İhtiyat bulayla, ihtiyat bulayla. Hop, ona buldu, gelmeyiz kılalımız, ona. Manevi boy, han. Moddiy boy inson bor. Ma'naviy qashoq ham moddiy boy inson bor. Mana shu ma'naviy qashoq boylarga kiradi bular. Haqiqatan qashoq bo'lishi mumkin, ma'naviy boy ham bo'lishi mumkin. Puli bo'lmasi mumkin, lekin bu dunyodagi mol dunyo yoki mansab, bular hammasi bizga aynan insonlik fazilatimiz saqlab qolamizmi yoki yo'qmi? Shu yuzasidan sinov jihatidan beriladigan narsa hisoblanadi. Meniki, meni boy davlatim deyishi o'zi manmanlik. Bizniki emas bu narsalar. Hammasi biz ishlab bizga rizq nasiba sifatida berilgan ne'mat bu. Ne'mat. Buni meniki desam noto'g'ri bo'ladi. Men meni boyligim, meni davlatim desak, men meni shakllanib ketib menin ustida, ya'ni boshqalarni mensimaslik xarakteri uyg'onadi. Ma'naviy boy inson farzandini yoshligidan mehnatga o'rgatadi. Chunki biz abadiy emasmiz. Ya'ni farzandimizning kelajagini o'ylaydigan bo'lsak, unda bugun ularni men o'zim farzandlarimni ham 13-14 yoshdan ishlatganman. Mehnatga, o'qishga va hayotda mustaqil hayotga fikr egasi bo'lishga o'rgatishimiz kerak.